Toshkent shahridagi prezident maktabi o'quvchilari Dubay shahrida Zayed barqarorlik mukofoti COP28 da qatnashdi. Ular taluvda o'zlarining yomg'ir suvini yig'ib, qayta ishlab aholi ehtiyoji uchun foydalanish bo'yicha ishlab chiqqan loyihalari bilan ishtirok etishdi. Qayd etish joizki, ushbu tanlovda ishtirok etish uchun dunyoning ko'plab mamlakatlaridan 5 mingdan ortiq arizalar kelib tushgan va ular ichidan final bosqichiga 33 ta loyiha tanlab olingan. Quvonarlisi, o'zbekistonlik o'quvchilarning loyihasi Yevropa hamda Markaziy Osiyo davlatlaridan tanlab olingan 3 ta loyihadan biri bo'la oldi. Umida Qodirova batafsil bu haqda so'z yuritadi. 2008-yilda Birlashgan Arab Amirligi tomonidan ta'sis qilingan Zayed Sustainability Prize loyihasida joriy yil dunyoning 140 ga yaqin davlatlaridan 5 mingdan ortiq arizalar qabul qilindi. Ular orasidan saralangan 33 nafar nomzodlar esa Dubay shahriga taklif qilindi. Said Aziz va Pahlavon loyiha orqali yomg'ir suvini yig'ib, qayta ishlashni niyat qilishgan. Yomg'ir juda ham tez yog'adi va yer uni shimishga ulgurmay qoladi va kun o'tgandan keyin u havoga chiqib ketadi va bekorga yo'q bo'ladi. Shu yomg'ir suvini yig'ib olib, uni filtrdan o'tkazib, aholini ishlatishga bermoqchimiz. Har yili nomzodlar 6 ta global geografik mintaqada sog'liqni saqlash, oziq-ovqat, energiya va suv sohalarini rivojlantirish bo'yicha o'zlarining innovatsion loyihalarini taqdim etishadi. Prezident maktabi o'quvchilarining loyihasi esa Dubayda o'tkazilgan COP28 konferensiyasida Yevropa hamda Markaziy Osiyo davlatlaridan tanlab olingan 3 ta loyihalardan biri bo'ldi. Loyiha mualliflarining aytishicha, ushbu qayta ishlangan suvni barcha sohalarda ishlatish mumkin. Faqatgina uni ichimlik suvi sifatida ishlatib bo'lmaydi. Bizani loyihada bir yomg'ir mavsumida 5 tonnadan 15 tonnagacha suv tozalanishi kutilgandi. Biz shunaqa hisoblab chiqqanmiz va bizani loyiha 2300 dan ortiq kishining hayotini yaxshilashi kutilgandi. COP28 konferensiyasi tugagach yurtimizga qaytib, loyihani to'ldirgan holda uning prototipini yaratishni niyat qilishmoqda. Umida Qodirova, Bahodir Kuralbayev, Sirojiddin Hoshimjonov, Hudud informatsion dasturi uchun Dubaydan maxsus.